abu ayub al ansoriy degan sahobiy rasululloh madinaga kelganlarida shu kishini uyiga tushganlar eshitgansizlar shu kishini uylari ikki qavatli ekan bizlar tilda aytganda ikki etajli ekan payg'ambar alayhisalom man pastiga birinchi o'zimiz e, tilda aytganda birinchi etajiga de, joylashaman dedilar bu ayub an ansoriy bilan ayollar ey allohni rasuli siz pastimizda bo'lib biz sizni tepangizda yashaymizmi deganlarida de, yo'q yashavergin chunki meni oldimga ziyoratchilar keladi man chiqishim bor kirishim bor shu mani birinchi etaj qulay dedilar shunda endi u davrlarda unaqa sesmalar quyilmagan shu xurmoni shoxlarini tashlab shu loy bosib qo'yilgan xolos endi birinchi qavat bilan ikkinchi qavatni o'rtasida abu ayub al ansoriy aytadilarki bir kuni ayolim bilan taom qilayotganimizda shu mani qo'lim tegib ketdimi yo nimadir bo'ldi ovqat to'kilib ketdi dedilar ovqat to'kilib ketganda hech esimdan chiqmaydi haligi yerga loyga to'kilganda loydan sizib o'tib rasulullohga ozor bermaylik rasululloh yashayotgan qavatga tonmasin deb hech esimdan chiqmaydi ayolimiz bilan kiyimlarimizni o'sha xuddi haligi olatdaga o'xshab kiyimlarimiz bilan tez zudlik bilan artganimiz hech esimdan chiqmaydi rasulullohga hurmatda bu ham rasululloh emas umuman qo'shniga hurmat tepa past qo'shnilar ko'p qavatli uylarda turadiganlar bir birlarimizga ozor bermaslik kerak axlatini ko'chaga olib chiqib qo'yapti paдъezdga olib chiqib qo'yapti axlatini tashlab ketsa bo'ladi qo'sh bu ham bitta qo'shniga aziyat